Aka ukalar, Max 4 2000 dollarga arziydimi, yo'qmi? Videoni oxirigacha ko'ring, ma'lumotini to'liq yoritib berishga harakat qilamiz. Mana trend bo'lgan 26-yilda eng zo'ri chiqdi mana. Oyog'i yong'oq, qolgan joyi sasna. Kelishilgan narxmi? Kelishilgan narx. O'tib bergan joyi bormi? Jicha yumshoqlab qilib beramiz sizga. Siz uchun. Bo'ladigan qaytam aka. Bo'ladiganı sizga 1900 ga. Bo'ladimi? So'mda gaplashak aka, tushunmayman. So'mda gaplashadigan bo'lsak, maydalashmaymiz. 22 bor baraka. Реальный xaridor bo'lsamchi? Реальный bo'lsangiz 22 million. Va qilyapsiz, usta aka. Yo'q. Нормальный gapiring aka, Aka, 15 olsangiz million, 15 million. 15 ga to'g'ri kelmaydi. Ketdik mana. Yo'q. O'zim olib ketyapman. 15 ga umuman to'g'ri kelmaydi. 16 million. Yo'q. Juda pul yig'ib olay. Bo'ldi. Endi ma'lumotni berib olay xalqqa, maylimi? Pul yig'ib olaymi? Hurmatli kuzatuvchilarimiz, xudo xohlasa 2,5 ga 3 размер da идеальный so'rimiz mana shu bo'ladi. 2026-yildagi eng trenddagi so'rimiz mana shu bo'ladi. So'ri ishqibozlar uchun to'rtta oyog'i yong'oq, qolgan joyi sasna. Полный. Bu so'rimizni narxi nimaga qimmat deb yurmanglar. Chunki ikkita so'rini materiali ketgan, yollariga alohida ulangan, pollari quruq. Bemalol 10 kishini o'zini bag'riga sig'dira oladigan so'rimiz. Xudo xohlasa bu so'rini olish uchun mana raqamlar qo'yib ketyapman. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasi, Alimergan qishlog'idan bo'lyapti. Videoga maksimal like bosib, chiroyli so'ri olaman degan tanishlarga yuborib qo'yasizlar. O'ta ham injiq chiqqan so'rimiz. Narxi 2000 dollar. Telefon qilsangiz ozgina kelishadigan joyi bor.